Doktor Li Wenliang dekabr oyida Xitoy rasmiylarini yangi xatarnok virus tarqalayotgani haqida ogohlantirishga uringandi. Uning ogohiga quloq tutmadilar. U Uhan kasalxonasida yuqtirgan virusi tufayli olamdan o'tdi. Ayni vaqtda Gonkongda qo'rquv kuchaymoqda. Xitoy bilan chegara mutlaqo yopilishi haqida mishmishlar kengayar ekan, do'konlardan mahsulotlarni sotib olib g'amlamoqdalar. Gonkong qirg'og'iga yaqin yerda esa yo'lovchilar tushgan kema karantinga qo'yilgan. Unda virus tarqalgani ehtimoli bor. Ni hao, ni de qingquan zemiyang? Kemadan turib Hins Li Li vataniga qaraydi, ammo bora olmaydi. Xavotirdaman, lekin xonada qolib ehtiyot bo'lishdan boshqa ilojimiz yo'q. Gonkongda Xitoyga bormagan va xitoyliklar bilan aloqada bo'lmagan odamlarning koronavirusga chalingan 5 ta holati tasdiqlandi. Bu virus odamdan odamga Gonkongda ham tarqay boshlagani belgisidir. Mutaxassislar virusni jilovlash imkonli bo'lishiga shubhadalar va keng miqyosli pandemik yuz berishini kutmoqdalar. Ammo Xitoyning Londondagi elchisi vaziyat nazorat ostida ekanligini aytgan. It is our hope that the governments umid qilamizki, Britaniya dohil hamma davlatlar Çin amallarini tushunib, qo'llab ko'rsatadilar. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining maslahatlarini hurmat qiladilar va vaziyatni bo'rttirib, qo'rquv tug'dirmaydilar. But at the same time, Uhanda olingan tasvirlar odamni hayratga soladi. Kasallar uchun shifoxonalar yetishmaganligi sababli stadionlar va majlis o'tkaziladigan katta zallar tibbiy markazlarga aylantirilgan. Lekin yaxshi xabarlar ham bor. There is some good news. These are patients who have recovered, leaving hospital.